Endi sen ertaklarga ishonma. Seni singlimdek ko'raman degan erkaklarga ishonma. Erga tegsang ering bilan bir daryoda oqqin sen. Kunduz cho'ntak, kechalari po'stagini qoqqin sen. Erga tegsang har haftada 1-2 kundan bergin. Tuxumni ko'p bersang hamki, atalani kam bergin. Erga tegsang kim olsa ham yig'lamasdan kulib tek. Eng muhimi u yigitni muchalini bilib tek. Assa! Erga tegsang qo'y muchalga sodda halim bo'ladi. Uni qo'y yo qo'chqorligi keyin ma'lum bo'ladi. Hassa! Qo'yon muchal yigitlarga baqirsang ham qo'rqadi. Chiroqni o'chirib hazillashib chaqirsang ham qo'rqadi. Hassa! Sichqon muchal yigitlarning foydasi ko'p zarardan. Agar unga tegsang bilki ovun.